Yoshlar ertamiz ko'zgusi, ularning kelajagi bugun bir millatning shirin tashvishidir. Hozirda barcha jabhada yoshlar masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayniqsa yoshlar o'rtasida huquqbuzarliklar va jinoyatlarni oldini olish uchun nafaqat ota-ona, mahalla, balki bir qator tashkilot va idoralar ham mas'ul etib belgilangan. Ichki ishlar vazirligi tomonidan o'tkazilgan uchrashuv ham ana shunday maqsadni ko'zlagan. Tafsilotlar bilan navbatdagi lavhamizda tanishasiz. Mamlakatimiz yoshlarni, ayniqsa voyaga yetmaganlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ular o'rtasida huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikni jilovlash borasida ichki ishlar organlari tomonidan kompleks chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Ayniqsa rahbarlarning joylarda yoshlar bilan o'tkazilayotgan uchrashuvlari davomida yigit-qizlarni qiynab kelayotgan ko'plab muammolarni ularning o'zidan eshitish va o'z o'rnida bartaraf etish imkoniyatini bermoqda. Hozirgi zalda o'tirgan mana o'quvchilarimiz sizlar baxtli yoshlarsizlar. Mana yuqorida sanab o'tdim, men bir qismini faqat sanab o'tdim. Shunchalik katta imtiyozlarni yoshlarga bugungi kunda davlatimiz tomonidan berilishi bu yoshlar yo'nalishida bo'layotgan ulkan mutlaqo yangicha bir yondashuvlarni, ularga keng imkoniyatlar yaratib berilishini har birimiz guvohi bo'lib turibmiz. Shuningdek, o'quv jarayonida o'zining intiluvchanligi va a'lo baholari bilan alohida ajralib turgan hamda fan olimpiadalari, sport musobaqalarida munosib ishtirok etayotgan yigit-qizlar hamda ularning ota-onalari taqdirlandi. Shundan so'ng ta'lim muassasasida tashkil etilgan ko'rgazma hamda sohaviy xizmatlarning chiqishlari yoshlar e'tiboriga havola etildi.